Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dastlabki xizmatimiz Andijon viloyati Bo'ston tumaniga bo'ldi. 50 ga 1.40 ligini 5 metrga 4 metr xona uchun mo'ljallangan olib kelib ishlatib berdik. Чёткий holatda ishlab turibdi. Tog'a, so'z isboti bilan bir ko'ringchi ishlashini. Isishi qalay bo'ldi? Oho, qo'lni kuydiryapti-yu. 5 Gap minut yo'q. bo'ldi, tog'a. 5 minut bo'lgani yo'q hali. 5 minut bo'lgani yo'q. Gap yo'q. Чёткий mi, tog'a? Чёткий, zo'r. Gap yo'q. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Ekranda telefon nomerlarda WhatsApp, Telegram mavjud. Siz dunyoni qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar, uyingiz O'zbekistonda bo'lsa, O'zbekistonning barcha hududlariga доставка xizmatlarimiz bor. Mana, доставка qilishganiga 2 soat bo'lgan, tog'a. Mana, olib kelib bo'lgan, to'g'ri. Olib kelib ishlatib berdikmi? Bizda Yo'q, доставка gap juda yo'q. ham tez, xudo Gap xohlasa. Olib kelib ishlatib beramiz vodiyda, vohaga, kuryerlarimizdan chiqarib yuboramiz. Kunlik tok расход ini aytadigan bo'lsak, kuniga 12 ming so'mgacha tok расход qiladi. O'zi o'chib yonadigan termostatli bo'ladi. Ustiga kiyimlarni yoyib quritsa ham bo'ladi. Ko'chma narsa hisoblanadi. Devorga ilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Кронштейн chiqadi ichidan, самое главное. Кронштейн lar bilan olib kelib berdik. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar ekrandagi telefon nomerlarga.